Qo'shni, mani uyimgacha kirmang, asabimga tegib o'tirmang. Xo'pmi? Hop, bo'ladi. Yo'qoling, qiz bola bo'lganingiz uchun siz bilan o'chakishmayapman. Tushundingizmi? Nima bo'lsa, qiz bola bo'lsa, baba. Boring, o'zingizni mana shu qo'ylaringizni tegin tozalab yuring. Hamma pastbashadi bu qo'ylaringiz. Manga o'xshab qarashni ham bilmaysiz. Qarang, bolasini suvda suzib yurishini, ufu. O'ziga qaraydi ota-onalar. Qo'ylaringiz qochib ketganini sababi nima, bilasizmi? Nima? Mana bu somonni yo'q qilish kerak onasini. Mana shu somonni olib tashlash kerak ozginasini. Endi qocholmaydi. O qo'shni, keling oldimga. Bor, yo'qoling uyimdan. Mana bu somonni olib tashlamaganingizda yo'q, qo'ylaringizni yarmidan ko'p qochib ketdi. Qo'shni, bitta narsa aytaman. Ataylab aqllilik qilib, bu somonni uyimga qo'yib qo'yaman. Hali mana bunaqa deydimi? Endi qarab tursin. Uy, o'ziyam uyimni tomi somonlar mamlakati bo'lib ketdi. O'rtoqlar, lekin mana shu hamma pulimga shu nima qilibdi? Uy, Issiqqina sho'rvamni ichib o'tiraman. Alo. Ha. Albatta. Ketdim. Undan ko'rachi man televizor ko'rib, steyk emas. Man sho'rvamni ichib, televizor ko'rib yotaman. Mazzada. Issiqqina. Alo, qo'shni, nima deysiz? Ne telefon qilyapsiz? O, alo, o'rtoq, qalaysan? Manga telefon qilib, boshqasiga telefon qilibdimi? Qo'shni. Alo, ha. Sekinroq gapiring, butun mahallaga eshityapti. Nima ovozingiz eshiknikidan baland bu, qo'shni? Epashimni qo'ydi. Qo'shni mana shunaqa so'kishni biladi. Alo, alo, ha, o'rtoq. A, menga boramanmi? Qiz bola bo'lgani uchunchi man qo'shnimni unaqa qilmayman. Undan ko'ra-chi man kompyuterimni o'ynab o'tiraman. Endi yoqdim. Noy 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 noy. Chuku chuku chuk chuk. Man bitqat. Robiyani eqini Ekini. Eqini qilib qo'yibsan. Eqini. Qo'shni, eqini qilib qo'yibsiz. Man qayerdan bilmayman, Rossiyadan uchib keldim hozirgina. Nima deysan, a? Rossiyaga ketganda bu qo'shnim. Bu mahallaga ham yaqinda ko'chib kelganda, ko'chib kelishidan 2 kun o'tib Rossiyaga ketdi. Hop. Mana bunaqa deb olish kerak, qo'shni. Man qayerdan bilmayman. Ya'ni ana endi O qo'shni. Mana shunaqa yoziladi qo'shni. Qani siz qo'shni, bitta narsani bilasizmi? Pushkinning gapi bunday bo'lgan. Yo'q, sani akam chaqiryaptilar. Voy, o'rtog'im. O'rtog'im. Sandaki o'g'il bola. Yo'q, kechqurungacha o'sha yerda bo'laman. Ha. Yo'q, tez, qishloqqa yaqin. Qo'shni, sal sekinroq yuring. Qo'rqmang, keldik. Mana. Qo'shni, charchab ketdim. Bugun meri uyiga borishimiz kerak edi o'g'rilikka. Ha, bilaman. Qani o'rtog'ingiz, qo'shni? Bo'tqat. Hop. Kirish mumkin emas. Yer ko'p qo'yamiz, bu mani o'rtog'imni yo'q. Buni kirkada sindiradi qo'shni. Shuni ham o'rgatishmaganmi uylar? Fonar oldingmi? Yo'q, olmadim. Mana bitta betuq to'la. Qo'shni sizlab chaqiring. Obsidian bu qo'shni sinadi ozgina kutsangiz. Mana man bundoq qilaman. Qo'shni, charchab ketdim mana. Nima qo'shni? Nima bo'ldi? O'rtog'ingizni boshini olib ketishibdi. Nima bo'ldi mana yo? Mani o'rtog'imga nima qilishdi? Nima balo bo'ldi bu yerga? Qo'shni ketdi, men yo'g'liga tushishimiz kerak. Ketdi, hayo qo'shni. Ay qo'shni, to'xtang. Men bu yerga tiqilib qoldim. Tuzog'imga tushdingiz, qo'shni. Qo'shni, asab ketaymi? O'sha yerda maxluqlar bilan urushib o'tiring, o'g'ri kelib turgan. Qo'shni, qattasiz? Mana telefonim qoldi. Ayo qo'shni, man Alo. Ha, qo'shni. Bo'ldim. Men sizni ko'rdim hozir. Gani mani hozir o'ldi dedi. Shu robotlarchi sizni o'ldiraverarkanda, qo'shni. Qani uyi? Ona bola bu yerda nima qilishyapti? O, sevishyapti. Ajoyib sanatoriya bo'lyapti-yu bu yoqda. O, molchi. Birovni uyiga monsterlikka ko'tarmaysiz. Ya, gapirishni ham o'rganmaganman hali. Jim o'tiray. Ketdim man, mahallani qo'riqlashim kerak. Mahallani obodonchiligi qilish. Tin ton. Tin ton. Tin ton. Ha, qo'shni. Jim, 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 qo'shni, jimi. Mer uydan ketgan bugun. Ha, ketdi. Keling, eshikni buzib kiramiz, qo'shni. Uy, eshikni qanaqa qilib ochdingiz? Qo'shni, ketdik. O'rnisidan atigi ikki стак olamiz. Bir стак изумруд. Bo'ldi, men ikkisida qoldim. Ketdi. To'xtang, qo'shni. Olmosdan nechi стак? Ikki стак mi? Ketdi, bo'lishib olamiz. Bir стак, bir стак qilib ketdi, qo'shni. Yugur, yugur, yugur. Endi qo'shni, bitta uy sotib olamiz. Emas, yaxshisi-chi. Ke, qanaqaga? Yana bitta uy sotib olamiz, qo'shni, bu pulga. Qo'shni? Tepadan o'chadi. Labir, bu sizni uyingizmi? Hı? O man bilan nima, qo'shni? Ha, O'tmi bu? ha. Havo uchun qilgan. Ha, qo'shni, nima qilamiz? Давай. Mamatga man Bo'ri bosaringiz bilan o'tiribsizmi? Bu nima? Masha. Qarang, mana. To'xtang, qo'shni. Man bu olmoslarni olaydi. Menga bir стак berdingizmi? Mana manimcha bir стак изумруд. Qanaqa bitta? Bir стак soldim. Sandig'ingizga bir стак soldim, qo'shni. Katta sandig'ingizni oching. Ha, mana. Endi bu pulgacha, qo'shni, bir стак 64 64 ming dollargacha endi. Bu 64 ming dollarchi? Endi biza 64 ming dollarga nima qilamiz, qo'shni? Mazza qilamiz. Man bu Men kelib qo'ysa, 6 million 400 minggacha. 6 million men Mana. kelib qo'ysam seni qattiq 6 million. o'ldiradi. O'shaning uchun men bundoq qilaman. Qo'shni Beket sol hammani. Ya o'zingnikini sol, qo'shni. Sansirama mani. Qiz bola bo'lganingizga hurmat qilyapman. Bo'pti, xayr, gaplashamiz, qo'shni. Bacha, xayr. Bu Lekin qo'shnimning gapi to'g'ri. Mer kelganda rostdan pullarni olish mumkin-da. Shuning uchun qo'shnim qilgan rejani tutaman mana. Alo, Oy, alo, politsiya bu. Qo'shni. Alo, politsiya kimda? Menda ikkita qolmasa va izumotini o'g'irlab tez kelinglar. Boshqa. Bugun men uyida mashinaga yomon narsa bo'pti. Pul o'g'irlashibdi, bilmaysizlar, tez keling. O'sha radiolardan qo'yishni boshlashyapti-yu. Olti. Ya qo'shni, nima deysiz? Sansiramang, qo'shni. Nima bo'ldi? O'zimga kelib olay. Qo'shni, nima bo'ldi? Ayting. Bekor bo'lmaydi. Ertaga ham men kelib hamma yerni o'zidan chiqarib, hammasini quvlab chiqargan. Bitta sirli suvni lavaga, anetli lavaga tashlab yuborgan. E qo'shni, men o'zi anchadan bir oyligimizni bermayapti. Endichi oyligimizni qo'shni 4 barobar qilib olamiz. Mana bu 4 barobar emas. 64 000 dollar, tushunyapsizmi, qo'shni? Lekin ana 6 400 000 o'zimni oyligim lekin. Sen tushunmayapsan nima bo'ldi. Gali manamga tug'ib radioni eshitdi. Kelmadi. U bunaqa qilib. Yo'q, qo'shni. Bo'lmasa men yangiliklarni tez ko'raman. Qani? Yangi yilliklar bunaqa ekan. Men bugun Ha, qo'shni, yangiliklar yomon ekan, lekin ko'rib chiqdik. Va qo'shni. Bo'ldi boshladi endi sani ertalab. Bilishmaydi-ku, qo'shni. Ey, chiqmang ko'chaga. Men keldim. Bo'pti. Tez, man bunkerimga bekinib. Jimmy. Qayerda? Qo'shni, Jimmy. Aytdim sizga ko'chaga chiqmang deb. Qayerda? Meni o'ldirib tashlaydi. Sassuvacha. Men ro'yini. Voy! Mana bu nima mani oldimga yugurib? Qo'rqma, senga emas. Xo'p, aka. Menga. Qayerga yuguribsan bunaqa qo'rq. Bilmayman, yuguraman, aylanaman, sul qilaman, nima qilaman. Man bu bitta qishloqni uyidamikin mer? Mer mana shu uyda tekshirayotgandi manimcha, a? Bilmayman. Uy eshigi qani, qo'shni? Voy! Qo'shni, hozir nima bo'lganini bilasizmi? Chiqaman. Yaxshiyam menda blok bor ekan, qo'shni. Nima bo'ldi? O'lib ketardim sal qolsa, qo'shni. Qanasan? Qo'shni, endi yo'qoling, blok olib chiqing. Bo'pti, qo'shni, me yig'lamang. Ey qo'shni. Mana chiqib qoldim. Qo'shni, o'lamiz. Qochib turing, yiqilsak o'lamiz, qo'shni. Qo'shni! Qo'rqma, man sendagi tupoy odam mashina ketdim. Assalomu alaykum. Men qani, qo'shni? A men yo'q, bunaqa narsalarni o'g'irlaymiz. Oynasini sindiramiz. Qo'shni, qo'shni, qilmang. Qilmang, hech narsa bo'lmaydi. Bu yerda odam ketibdi. Qo'y. Qochdim. Hayır, qo'shni, iltimos, jannatga kirmayman. Qo'shni shunaqa yomon niyatda. Bo'pti, o'rtoqlar, hammanglarga xayr.